Birinchidan prezidentning o'zlari bu masalaga munosabatlarini bildirdilar. Parlament a'zolari, mutaxassislarimiz bildirdi. Men o'ylaymanki, yetarli bu yerda baho berildi. Ortiqcha gap, ortiqcha bu yerda. Bizning munosabatimiz bo'tga aniq va ravshan. O'zbekistonning o'zining yo'li bor va kerakli siyosiy qarorlar hammasi qabul qilingan. Va o'ylaymanki, biz har qanday chetdan turib O'zbekistonning ichki ishlariga aralashishga yo'l qo'yilmaydi hech qachon. Va bu borada bizni nima deb tanlangan yo'limiz aniq va barqaror.